Ena, och qoldim. Ol buni. Je. Voy o'lay. Bu yeyishda dunyoni yutadi uka. Ena, choy ichaman. Ay, choy. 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 Ena, namuncha bu jirtillaydi? Hey, jirtillama. Jamilaxon! Siz faqat meniki bo'lasiz. Nima deydi bu? Ena, nima deyapti bu? Mana Kimniki bo'ladi? Hey, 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 yerga qo'y, bo'ldi, bo'ldi. Qo'y, qo'y, tushirma, tushir. Hey, bo'ldi, hey, ha, bo'pti. Hey, hozir formada emasman-da. Ha, sen bilan keyin gaplashaman. Ha, ha, sen bilan keyin gaplashaman. Hali gaplashaman. Endi meni sevgim nima bo'ladi? Ey, yonib ketmaydimi shu sevgi? Mani, mani seving. Ay, ichiga do'ning. Ey, bor, ey, yo'q hali. To'y bola. Ay, sizni bir ey. Aylantiring belga kuni, erta sahar, shom va tuni. Shunda ochiq qalbim to'ri, agar sevsangiz siz meni. Shunda Bolam. ochiq qalbim to'ri. Men qishloqqa ketyapman. Ena, meni tashlab ketmang. Manu meni o'ldiradi. Sizni qayerdan topaman keyin? Voy bolam, xavotir olma. Sim kartamiz Mobiuz. Kit Security degan xizmat bor. Bolang qayerdaligini ko'rib turasan. Bildingmi? Ya ha, bizni sim kartamiz Mobiuz, Maza 70 tarifi. Internet uchun 150 gigabayt beradi. Instagram, messenjerlar, Telegramlarda foydalanish VIP. Yes! Telefonda gaplashish VIP. Qanday yaxshi. Uncha jirtillaydi bu. Jamilaxon! Jamila tog'li kuyovga erga tegib ketdi. Ha, menchi? Ana mana beri Layli qayda yuribmanmi? Kel menga uylan. Baxtli qilaman. Yo'q, Jamiladan zo'r joylari bor. Yo'q, Kel, uylan, yo'q, baxtli yo'q. qilaman. Kel.